Yo do'stlar, siz eng mashhur Real MMA kanaldasiz. Bu kanalda so'nggi MMA va boks yangiliklari birinchilardan bo'lib sizlarga uzatilinadi. Obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Biz boshladik. Lan Mechado Gary intervyu berdi. Morales, o'tir, sen hali yetarli ish qilganing yo'q. Men allaqachon protestni yengganman va buni yana qilishdan mamnun bo'laman, albatta Braziliyada. Shavkat, jarohatingni davolab ol. Men revanshingni xohlayman. Usmonga keladigan bo'lsak, Usmon hatto yaqin ham emas. Men Madison Square Garden'dagi debyut kechamdan beri o'sha kechada Usmon so'nib borayotgan Colby Covingtonni yenggan edi. UFC'da 10 ta g'alabaga erishdim. Usmonda esa bor yo'g'i bitta g'alaba. Atiga bitta. Uning nomini tilga oladiganlar go'yoki u boshqa sayyoradan kelgandek gapirishadi. Keyingi navbat meniki. Shovni tomosha qiling. Islom, mendan qochma. Men sen tomon yurib bormoqdaman, deb aytib o'tdi Mechado Gary. Siz nima deb o'ylaysiz do'stlar? Lan Gary Islom Maxachevni mag'lub eta oladimi yoki yo'q? Bilamiz, Shavkat Rahmonov bilan jang qilgan, lekin Shavkatga mag'lubiyatga uchragan do'stlar. O'z fikringizni kommentariyga yozib qoldiring. Asosiy xabarlardan biri: Ilya Topuria Islom Maxachevni ustidan kuldi. Islom yana bahona topdi. Bu safar bahona jarohat. Men har doim Oq uyda bo'ladigan turnirning bir qismi bo'lishimni bilardim. Hatto UFC bir paytlar meni bu tadbir uchun rejalashtirmayotganini aytganda ham shunchaki muzokaralarning bir qismi ekanini tushunardim. Nihoyat ular menga Oq uyda kardida jang qilishimni aytishgandi. Islomning nomini tilga olishdi va men jangga rozi bo'lish uchun bir soniya ham ikkilanmadim. Jang hali rasman tasdiqlanmagan bo'lsa-da, Oq uy turniri ertasi kuni e'lon qilinishi kerak edi. Ammo men uyg'ongan paytim Islom jarohat olgani haqida bildim. Keyin Justin Gaethje paydo bo'ldi. Yana kimdir Islomning qochib ketgani uchun tovon to'laydi. Ularning menejeri pastkash va yana juda jirkanch odam. Justin, Oq uyda ko'rishamiz. Men odamlarni kamsitadiganlardan emasman. Hammasi juda tez tugaydi. Sen o'zingga kelganingda hammasi allaqachon tugagan bo'ladi, Justin, deb aytib o'tdi Ilya Topuria do'stlar. Siz o'z fikringizni albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Nima deb o'ylaysiz do'stlar? Islom Maxachev rostdan ham qo'rqdimi yoki yo'q? Ilya Topuria juda ham katta gapirmoqda. Men o'zim Ilyaga muxlislik qilmayman. Inshaalloh Justin Gaethje Oq uyda Ilya Topuriani nokaut qiladi. Va birozdan so'ng Islom Maxachev Ilya Topuriaga tezda javob berdi. Bu yerda kim qo'rqib ketganini ikkimiz ham yaxshi bilamiz. Sen qo'rqoqligingni jirkanch tweetlar bilan yashirishga urinishing mumkin. Lekin xavotir olma. Bir kuni albatta so'raganingni olasan. Yana o'sha semiz menejering ham men bilan jang qilish uchun milliardlab pul so'rash shart emas. Biz buni tekin ham qilamiz. Men ikkingizni ham yo'q qilaman. Sen bu narsani kut, deb aytib o'tdi Islom Maxachev. Islom Maxachev juda ham oqilona javob berdi. Islom Maxachevga omad tilab qolamiz. Ilya Topuriaga esa Justin Gaethjedan nokaut.